Assalomu alaykum, Ekoterim kuzatuvchilari. Ekoterimdan котёл xarid qilsak, qolgan котёл lardan qanaqa ustunligi bor degan klientlarimizga bizda birinchi o'rinda sifat va ishonch bo'ladi va buni tasdiqlovchi hujjatlari bo'ladi. Og'zaki bo'lmaydi garantiyalarimiz. 1 yil sertifikatimiz bor, garantiya beramiz va qo'llanmasi. Keyin yana boshqa котёл lardan ustunligi narxi. 100 kvadratdan 150 kvadratgacha effekt beradigan aqlli котёл imiz 6,5 million so'm. Доставка lari ichida, Farg'ona, Kirgili, Marg'ilon, shu Farg'ona ichiga uygacha yetkazib beramiz. Qolgan viloyatlarga, misol, Andijon, Namangan, Qo'qonga shahar markazlariga доставка larimiz bepul. Котёл imizni sifatiga kelsak, nimaga arzon degan klientlarimizga ham yana bitta javob. Biz ishlab chiqaruvchimiz, olib sotar emasmiz. Котёл ni o'zimiz ishlab chiqaramiz. Листогифт imiz, lazerimiz o'zimizda bo'lganligini hisobiga atrofdagi котёл lardan narxlarimiz arzonroq, lekin sifatimiz ustunroq. Iloji boricha mana choklari kam bo'ladi. Orqalarini ham листогифт larda bukkan bo'lamiz. Hamma tomonida chok bo'lmaydi. Sifatiga отдельный e'tibor berganmiz. Bizda o'tin ko'mirlardan tashqari gaz котёл larimiz ham bor. Gaz котёл lar kerak bo'lgan klientlarimizga bir xonadan 10 xonagacha котёл larimiz ham bor va o'sha mashhur Vulqon pechkamizdan gibridini ham chiqarganmiz bu yil. Котёл varianti uch xonani isitadi. Bir xonani o'zi isitadi, ikki xonani radiator bilan isitadi. Sinab tekshiruvdan o'tkazdiyu buni, xudo xohlasa, bu ham juda chiroyli effekt bergan. Kimgadir shunaqa aqlli котёл lar yoki gaz котёл lar yoki shunaqa gibrid котёл larimizdan kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Qolgan ma'lumotlarni telefonda batafsil tushuntiramiz.